Ey, mo'nqallar, ey. Mana nima deb o'ylaysizlar, mo'nqallar, ey? Mashalloh, mo'nqallar. Ey, bunisini mo'nqallar. Bitta tepsamdan bo'ldi, uch karta o'zgarar ekan, qaranglar. Hop. Bunday qilsang ag'dariladi bunisi. U ham mayli, uchinchisini qaranglar. Xohlasang shuni ikkitasini to'g'ri. Shuni olib turib. Ey, kerak bo'lsa bu yoqqa tepib qo'ysang joyiga uchib turaveradi. Do'stlar, Sifat o'ziga keldim. Oldin mol boqish, qo'y boqish, tovuq boqish qiyin edi. Hozir mana, do'stlar, Sifat o'zida har xil turdagi qo'yxonalarda оптом birinchi qo'y ishlab chiqarish narxi. U ham mayli. Mana tovuqxonani qarang. Mazza. Bahorda qora tovuqni olib, kuzgacha tuxumini olib, maza qilib yesin. Bakeling, operator, bitta ko'rsating. Mo'ng'allar. Yemini baqa berasizlar, do'stlar. Bir 5 ta, 6 ta, 10 ta ham qo'yar ekan. Bu yerda tuxumga joy bor ekan. Tuxumlarni ham olishni ham osongina tuxumini olasiz, bolalar maza qilib. U ham mayli. Mabodo joy egallayotgan bo'lsa, 20 sekundda yig'ishtirishar ekan. Qani, buyutib berib turing. Qaranglar. Boshladi армейский variantda. Qani, 1 2 ketdi. Hali guycho'p yig'ilib bo'lgani yo'q, lekin уже yig'ishtirib qo'ydi. Do'stlar, 20 sekundda yig'ishtirib shuni olib bergansiz. Keyin taklash kerak bo'lsa, shunday taklama. Qani, bolalar, yig'ishib beringlar joyiga. Bu g'irt O'zbekiston ixtirosi, do'stlar. Bu chet el, Hindiston emas. Mana shunaqa bolalarni ixtirochilarga, do'stlar, like qo'yib, boskasini o'zbek deb kommentariy yozish esingizdan chiqmasin. Mazza, ey, пожалуйста. Yana to'yxona. Endi to'yxonalar narxi nechi pul? Qo'yxonalar narxi nechi pul? Eng arzoni nechtalik bor? 7 talik, 10 talik qo'yxonalar, do'stlar. Mana bunaqa yig'ishtirilmaydigani bor. Bu yig'ishtirilmaydi, bunisi. Bu yig'ishtirilmaydigan, do'stlar, lekin buni ham shunday boqasiz, chekkaga olib qo'ysangiz bo'ladi hali. Xohlagan joyingizga огород ingizga qo'yib berar ekan. Eng qizig'i bor, qat o't bosib ketgan bo'lsa, shunday olib borib, shunday qo'yib qo'ysangiz, to'g'irlab shuni tozalab beraver ekan, чётко qilib. Xo'p, keling endi. Assalomu alaykum. Assalomu Ismingiz? alaykum. Adhamjon. Adhamjon. Xo'p, Adhamjon, qayerdan boshlaymiz birinchi bo'lib narxlarni aytishda? Eng arzonidan boshlaylikmi yo Так, bu eng kattasi, eng qimmat ekan bu. Ha, Keling, shunaqa. eng qimmatini, eng zo'rini ko'rsataylik, keyin sekin-sekin narxlarni tushirib ketaveramiz. Bu nechta qo'yga to'g'ri keladi bu? Xo'p, 10 ta qo'yga, katta qo'yimizdan 10 tasi sig'adi. 10 ta, 5 ta qilib, 5 ta beshtadan qilib 10 ta, bemalol. Albatta. Xo'p, taylari plastmassa ekan, oyog'ini og'ritmaydigan. Bu yerda paqir bo'lardi. Paqiri bilanmi yo paqirsizmi? Paqirini ham bonus qilib beraveramiz. Paqirini. Hozir men yerda ko'rsatib beray, do'stlar, mana bu narsani bizda O'zbekistonda, Farg'onada paqir deyishadi. Mana uni. Qayerdadir vedro deyishadi, qayerdadir satilishiga, qayerdadir yana boshqacha. Siz qaysi shahardan bizni ko'ryapsiz? Kimdir chelak deyishyapti. Bizda paqir. Paqir bir balo qilmasang chaqir deyishardi, haligi hazil huzul qilib. Bonusi bor paqiri. Albatta. Ha. Xo'p, uni nima, mana ular nimaligini kommentariy qilib yozib qo'yishadi. Xo'p, narxi nechi pul buni mana Xo'p, 10 talikni? 7,5 million so'm chiqyapti. 7 7,5 bo'lsa, mash turishi полный. Albatta, ha. Mabodo tom qilish kerak bo'lsa-chi? Xo'p, 1 milliondan 2 million so'mgacha qo'shiladi. Tayda po'ki bo'lsa boshqacha narx, tayda фольга si обычный bo'lsa boshqacha narx, tanlovi bo'lsa boshqacha narx, o'sha kelishtirib. Ha, endi заказ ga lyuks qarab. Variant haligi. Xuddi shunaqa. Misol uchun свет, televizorlar qo'yish kerak bo'lsa, u ham puliga kiraveradi. Unga qarab qo'shilaveradi. Ha, xo'p, endi keyingisi bu qo'chqorniki deyman, manimcha alohida alohida. Bular nechi puldan? Xo'p, bunimiz 2 million 900 ming so'm chiqyapti. Ikki xonalik, 1,5 ga 1,5 75 dan bo'lingan, terilib sochiladi. Bitta qo'yga alohida alohidalik oxiri bor, ikkita qo'yga bitta suv idish. Xo'p, qarang, mana shu yana o'sha aytganimdek, hali ruscha qilib aytganda paqir, o'rcha o'zbekcha qilib aytganda vedro Vedro. Nechi pulga qo'yib ber? U ham bor ichida hammasi. Ichida bonus qilib beramiz. Просто hammasini ichida bonusi bormi? Endi Albatta. biz без ведро ko'rsatyapmiz. Xo'p, endi o bunisichi, uni lyuks varianti. Bu hali bu xo'jakalarniki mana voy нержавейка gullari bilan, voy tay утепленный nimalar bilan. Bu ham yetirib yig'ishtiriladimi? Albatta, yig'ishtirib taklanadi. Bunisi lyuks variant. Ha, haligi nima axlat paxlat to'kib yuborsam, bunday qilib to'kib yuborsa bo'laveradi. Albatta. Bu yog'i ham necha ekan? Nechi pul ekan bunisi endi? Xo'p, bunimiz 6 million so'm chiqdi. 6 million so'm. Plastmassali variantda terilib sochiladi, ballonlari bor, tomli variant. Aqa sursa ham bo'ladi. Albatta, ha. Maza qilib ikkita qo'yni baylab sekin bunday aylantirib kelsa ham bo'lar ekanda ko'chada. Voy, do'stlar, qalay? Yoqdimi, yoqmadimi? Bu нержавейка ekan varianti. Чётко qilingan ekan. Endi hali uyda chiroyli bo'lib ko'rinsin deb uchun mana shunisini qilishgan ekan, do'stlar. Xo'p, undan keyingisi, mana og'illarimiz nechi puldan? Xo'p, oxirlarimiz to'rtta qo'yga 1 million 400 ming so'm. Yana 1,5, balandligi 1,20. Xo'p. Mana qarang, buni og'ilmi, oxilmi yo Oxir. yem beradiganmi? Har xil, endi har xil sharoitda foydalansa bo'laveradi. Yo, nomi nima o'zi? Oxir deymiz biz, aylanadigan oxir. Do'stlar, bizda oxir deyishar ekan. Man og'il deb o'rgatishgan. Qayerdadir yana boshqacha. Sizlarda nima deydi, do'stlar? Layk qo'yib, kommentariy yozib qo'yinglar shu narsani. To'rttaligi nechi pul? 1 400 000 so'm. Mo kattasichi, orqadagi? 1 600 000 so'm. Bunisi 2 metr, 6 ta qo'yga. Mana shu доставка lari qanaqa? Mana shu hamma narsa aytayotganimiz. Xo'p, bularga kelishilgan holda. Kelishilgan holda. Albatta. Ishqilib, manimcha, qimmat ham bo'lsa, bitta Jigulini ham tepasiga keltirsa kerak bu. Albatta, aha. Xo'p, endi mana transformer degan nimamiz shu tovuq katayimiz. Tovuq katayimiz. Xo'p, terilib sotiladigan varianti narxi 3 million so'm. Vodiy bo'ylab bepul qilib beramiz. Доставка si. Доставка sini, aha. Ya'ni Terilib bepul sotiladi. Hamma tovuq kata bepul ekan Yo'q. deyishmasin. Доставка si bepul, 3 million so'mga shuni olib beradi. Albatta. Nechta tovuq sig'adi buni ichiga? 8 ta, 10 ta, katta kichigiga qarab. 12 Qarang, tagacha uni bitta sig'ishi temir mumkin. chiqarib beribsizlar. Manimcha, unga haligi taxta baylab, ana qo'ndoq deydimi, nima deydi? O'shanaqa. Do'stlar, ana shuni qo'ndoq deydi. Qayerdadir yana посадка deyishar ekan. Sizlarda nima deyishadi, do'stlar? Buni ham layk qo'yib, kommentariy yozib qo'yinglar. Xo'p, bunisi 3 million so'm. Bunisichi? Xo'p, bunimiz 1 million 250 ming so'm, tuxum tug'adigan bilan. Ha, tuxum tug'adigan наряд uni. Albatta, ha. Tuxum tug'adigan kerak emas desa, 950 ming so'mdan. 950. 1,5 metr uzunasi, 1 metr balandligi, 1 metr eni. Zo'r. Xo'p, ketdik, do'stlar. Tovarlarimiz juda ham ko'p. Ha, bizga videomiz uzun bo'layotgani uchun "Молодец, o'zbek" deb layk qo'yib, kommentariy yozinglar. Bo'lmasam endi to'g'ri, biz hali raketa ixtiro qilganimiz yo'q, lekin alhamdulillah sekin-sekin mana ana transformer Xitoy ixtiro qilmagan u narsani, g'irt o'zbekniku. To'g'risini aytib beray, g'irt o'zbekni ixtirosi. O'zbekniki bo'lmasa, qattiqini ham yozib qo'yinglar. Buni poli yo'q ekan buni. Albatta, yer qo'ra. Yerga qo'yiladigani. Aha. Nechi pul bu? Xo'p, 1 million 700 ming so'm chiqyapti. 1 million 700 ming so'm. Albatta. 1,5ga 1,5. 1,5ga 1,5. Bu ham hali Balandligi 1,20. Bu ham mo'llari bo'sh ekan, bu ham Albatta, terilib sochiladi. Ha, bu ham ana tovuqxonaga o'xshab shuni yig'ishtirib Albatta, qo'ysa xuddi bo'laveradi. shunaqa, ha. Mashalloh. Yengil mashinani tomidan ham ketaveradi. Hali uyda dadam qo'y boqqani qayerda imkoniyati yo'q bo'ladigan bo'lsa, shuni bittani qo'yib qo'yib turib, 5-6 oy boqib, qishga tars etib so'yib, ilib qo'yib, qish hech maza qilib yeydigan bo'lsa bo'lar ekanda. Albatta, ha. Kichikina qo'chqorni tashlab qo'y. Xo'p, ketdi. Keyingisi. Bunisi? Xo'p, eng arzoni qo'yxonamiz 1 million 250 ming so'm. Terilib sochilmaydi, bir o'qiriqqa 1,5. Bitta kalakanta hisobda. Xuddi shunaqa, ha. Ikkita qo'y sig'adi. Albatta. Ha, bemalol bitta ena bolani olib bersa bo'laverar ekan uyga. Albatta, ha. Xo'p. Uloq materialdan bo'lganini hisobiga arzon. Ha, bu Ikkovi yoni bilan orqa стойка si, yon ulog'iga. Ha, buni Стойка lari. Haligi nima deydi? Temirda-yu, lekin haligi arzonroq temirlar. Albatta. Nima desa, uloq bo'lganligi uchun o'zi arzon, temir hammasi qimmat-u. Shunaqa. Butun bo'lmaganligi shuni hisobiga arzon. Albatta. Ramkasi butun. Lekin xizmat To'g'ri, qilishi bir haligi uzilib to'kilib ketadi. Mabodo haligi qo'y aqaba qilib yuborsa, to'kilib ketmaydi. Yo'q, baquvvat. Xudo. Zo'r. Xo'p, qaysinisi endi? Pollilari nechi pul buning? Taxta polli ekan bularniki. Bunimiz ikki xonalik, o'sha taxta polli, 1,5ga 1,5, 75 dan bo'lingan, 2 million 200 ming so'm chiqyapti. 2 million 200 ming so'm. Bu katta buni. Bu kattarog'i nechi Bu pul 3 buni? xonaligi 225 ga 1,5, 3 million 200 ming so'm chiqyapti bunimiz. 3 million 200 ming so'm. Zo'r. Так, mana u nima endi bular? Quyosh batareya ham bular? Tepasidan hasha solamiz. Ba'dan yemini olib, tozalab, to'kib yuboraveramiz. Yana olib qo'yilaveradi. Bu ham o'zimiz ixtiro deymiz. Albatta. Bu hasha qancha sig'adi endi bunga? Juda ko'p solib bo'lmasa ekan bunda. Bu ham ixtiro, yangilik ixtiromi bu, yo u nimami? Adam ba'dan lyuks kopiyami? O'shanaqa desa ham bo'laveradi endi. Qo'ldan kelgancha bunisi chiqadi. Bo'shatib olib qo'ysa bo'laveradi bemalol. Ha, bu ham bir o'zimiz haligi qo'shimcha qilganlar. Albatta. Do'stlar, endi mana jicha ko'ryapsizlar, ozgina kichkina narsa-yu, lekin shu kichkina narsa bo'lsa ham jicha odamda haligi motivatsiya bo'ladi. Mana shunaqa biz o'zbek o'g'lonlari nimadir qilish uchun sizlarni motivatsiyalaring, bitta layk urasizlar, kommentga "O'zbek bos" deysizlar kommentga. Bo'ldi, do'stlar, уже mana shular xursand bo'ladi, to'g'risi. Qo'yxona olaman deyotganlar mana ekranda nomer chiqib turibdi. Aloqaga chiqadigan, xudo qilsa, Oybek Qosimov degan bo'lsa, xudo xohlasa, чётко qilib bonus qilib berasizlar, endi Albatta, ilojisi xudo bor xohlasa chiroyli o'zimiznikilarga. qilib. Xo'p. Bunisi narigini butun material ekan. Albatta, terili sochiladi. Ha, narigini narxini aytmadik, uni ham hozir aytamiz. Bag'i почти bir xil ekan, a? Bu nechi pul mana? Xo'p, bunimiz 1 million 800 ming so'm chiqyapti. Размер 1,5 ga 1,5, terili sochiladi. O'rtasida to'sig'i yo'q. Ena bola yo ikkita qo'chqorni bitta boqaman degan akalarimiz, ukalarimizga chiroyli qilib beramiz buni ham. Bo'laveradi. Zo'r, buni taxtali ekan. Albatta. Taxtali necha yil xizmat qiladi? Xo'p, 5-10 yil xizmat qiladi. Albatta, 5-10 yildan ko'proq ham qilyapti. Manimcha, go'ng pastga tushar ekan, a buni. Albatta, orasi 2 santimetrdan ochilgan, tushib ketadi. Ha, bu zo'r ekan mana shu tomon. Xo'p, mana uni haligi ixtiroda aytmadik narxini, bu Xo'p, katta fermerlarga bo'lsa kerak deyman. 5 million 800 ming so'm chiqyapti. Nechta qo'y bu? 1 2 5 ta qo'yga. 5 ta qo'yga. Oh, mashalloh. Zo'r. Xo'p, buni narigindanmi o'sha bu haligi 7,5 million so'mligida? Yo'q, uni arzon taxta polligi, arzonrog'i. Так. Taxtapollik, ha, u plastmas edi. Albatta. Bu taxtapollik. Bu nechi pul bu taxtapollik? Xo'p, bunimiz 4 400 000 so'm chiqyapti. Uzunasi 4 metr, eniga 1,5, o'rtasida bitta to'sig'i bor. 5 ta 5 tadan 10 ta qo'y sig'adi bunga. Kimnidir telefoni o'chdimi? Bo'ldi. Bu plastmas qimmatroq yurar ekan. Albatta, O'zi aha. plastmasi yaxshimi, taxta yaxshimi qo'yga? Xo'p, sharoitdan kelib chiqib nima qilinaveradi? Plastmassamizni donasi razmeri Xitoydan kelyapti. Razmeri 60 ga 60, 160 ming so'mdan chiqyapti. Ha, Kargolar qimmatroq. Narxi bilan qimmat bo'lib ketyapti. Lekin qaysi biri yaxshi, misol uchun? Xo'p, plastmassa tepasida dezinfeksiya qilgani yaxshi fermalarga. Dori bori sepozmi? Albatta, katta fermalarda taxtani almashtirgan vaqt ketadi, o'shani hisobiga plastmassa yaxshiroq. Plastmassa yaxshiroq. Albatta. Ha, bularni endi manimcha xizmatni plastmassa qiladimi yo taxta qiladimi? Xo'p, plastmassani xizmati 20 yil, 25 yil, buniki 10 yil, 15 yil. Ha, Shuna. endi taxta Nima? yaxshi. Albatta. Endi do'stlar, sizlar nima deb o'ylaysizlar? Taxta yaxshimi yo plastmassa yaxshimi? O'z fikrlaring kommentariyaga layk qo'yib yozib qo'yinglar. Xo'p, buni narxi nechi pul deysiz? Mana ikkovi bir xil ekan, a? 4 400 000 so'm. 4 400 000 so'm. 3,5 metrli. To'rtta to'rttadan 8 ta sig'adi bunga. Bunga to'rtta to'rtta 5 ta 5 tadan 10 ta sig'adi. 4 metrga Ha, bu 3,5 metr. 10 talik, bu 8 talik. Albatta. Zo'r. Qaysini? Mana uchi, mana bir alohida alohida lyuks nimasi bor ekan, bularning. Apartament deydimi bunisini? 4 xonalik, 3 metrga to'rtta 1,5 qo'yga. Metrlik, 75 dan bo'lingan, terilib sotiladi. Narxi 4 200 000 so'm. Mabodo o'rtasini olib tashlasa ham bo'lar ekan, a? Albatta, aha. Kattalik haligi ena bolalar bir atol nima qilaman. Albatta bo'ladi. Zo'r. Qaysini ko'rsatmadik yana? Bular o'shandanmi yo Bu boshqachami? Обычный 5 xonaligimiz buni. Eng kattasi 5 xonali bo'ladi. Xo'p, alohida alohida xonali edi. Xo'p, narxi 5 200 000 so'm chiqyapti. Terilib sotiladi, taxtapollik. 375 ga 1,5. Bu ferma qilgani bir-biriga ulab ulab ketaveradi. Albatta, ha, xuddi shunaqa. Zo'r. Qaysini ko'rsatmadik? O, mana tomli, mana ular hammasi o'shandan bir xilmi, 3,5? Ha, bunisi 3 metrli, 3 ta 3 tadan 6 ta qo'yga. Bunimiz 360 lik, 2 ta 2 tadan 6 ta qo'yga bunimiz. Bular nechi pul bular? Xo'p, bunimiz ham 4 400 000 so'm chiqyapti. 2 ta 2 tadan 6 Endi mana tomlilarga keldik. Mana shu tomligi bizga qiziq. Buni endi ko'chaga ham qo'ysa bo'laveradi. Narigi fermalarga qo'ysa, buni ko'chaga ham qo'ysa bo'laveradi. Albatta, Bu nechtalik bu? Xo'p, bu ham 5 ta 5 tadan 10 ta sig'adi, ha? Xo'p, tomli varianti shu обычный tom bo'lganini hisobiga 1 million so'm qo'shilgan. Ha, bu po'ka qo'yibsizlar haligi, nima deydi? Issiq o'tkazmaydi. Ha, folga. Haligi, ha. O'zi shabada ham g'ir-g'ir o'tirib tursa kerak, lekin nimaga qo'yib. Xo'p, bu nechi pul bu? 5 400 000 so'mga tayyor bo'lgan tomli variant. Bu ham qimmat emas ekan-da. Aha. Tomli Tom agar ham endi tom ham ikkiga ajraydi. Доставка siga ham qulay bo'ladi. Ha, Ikkiga tomi ham ajraveradi. Alohida chiqadi. Albatta. Так. Mana misol uchun mana shu endi yopiq joy bo'lsa, u narigilar yaxshi, arzon, to'g'risi. Ochiq joy bo'lsa, ko'chaga buni qo'yib Variant, qo'ygan yaxshi ekan, to'g'risi. Albatta. Shuni bu kichikroq ekan, bu nechtalik bu? 5 talikni o'zimi? 5 xonali, ha. 5 xonali. 5 xonali nechi pul? Bunga ham 1 million so'm qo'shilgan. 5 million 5 million 200 ming so'm qo'yxona bo'layotgan bo'lsa, 1 million so'm, 6 million 200 ming so'mga tayyor bo'lgan. Zo'r. Xo'p. Bu nimalarimiz nechi pul endi? Bahoga keldik. Buni narxini aytdingmi, aytmadingmi? O'sha 100 dollarlik qo'yxonamiz. 100 bu ham. Dollarlik qo'yxona. Jodi nechi pul? Xo'p, bu jodimiz kichkina jodi 680 ming so'm chiqyapti. Bitta kesishiga bitta ahamiyat beramiz. Bu любой narsani kesib olsa kerak, u baklashgan, baklashgan. Do'stlar, endi лезвие nimaniki pichog'i? Алмазный диск, циркулярка, mana shunaqa. Qattiq deysan ekan, a? Albatta. Xo'p. Nimamiz nechi puldan? Oxirlarimiz metri 2 metrlik, metri 250 ming so'mdan chiqyapti. Tishli idish hisobiga 550 ming so'mga tayyor bo'ldi. Xo'p. Ozon chaqirishyapti, pauzani bosib turamiz. Xo'p, haligi og'irlikni yonida paxara qo'yadigan joyi ekan, tunik nimani? Nima ekan, bu konteyner ekan. Albatta. Nechi pul bu? Konteyner. Xo'p. Oxirida o'zi metri 250 ming so'mdan 2 metrlik chelak idish hisobiga 550 ming so'm chiqdi bu. 2 metrlik qo'shimchasiga chelak idish qilib berdik. Uzunroq qilib bersa qilib beraverasizlar. Albatta, yasab beraveramiz. Xo'p, mana unimizchi yem beradiganimiz. Xo'p, tepasidan xashak qilib solamiz. Keyin aylantirib to'kib olsa ham oson. 1 800 ming so'm chiqyapti bularimiz. Nechta nimaga bu endi? Xo'p, 8 tadan 16 ta qo'y ikki oyog'idan yo'radi. Zo'r. Bunisichi bunisi, mana Xo'p, kichikroq. Bunimiz ham xuddi shunaqa 8 tadan 16 ta yeydi. Bunimiz ham xuddi shunaqa 1 600 ming so'm qilib beramiz bunimizni. Oxirlari ham Nari mana undan Ikkinchi so'ng ko'radi. ikkovi ham o'ziga yarasha qulay ekan. Albatta, ha. Xo'p, buni narxini aytdik. Ko'rdik. Pechkalarchi, pechka deb sotyapsizlar? Xo'p, bularimizni xo'p, стенка si 3lik, narxi 750 ming so'm chiqyapti. 750 ming so'm. Endi уже oladigan odam bo'ldi, mabodo so'rab qolsalar. So'rab qolsa. Do'stlar, biz Sifatuz, bu Sifatuz o'zimni shogirdlarimdan bittasi. Ya'ni u rahbar o'yda o'tiribdi. Shogird, o'zimni shogirdim, mana shu nimalar ishlab chiqaradi. Kanal och bu deganman-u. Endi rahbar bo'lgani uchun kanal nima qilgan, tadbirkorlik, biznesmen sifatida bo'lgani uchun mana shogirdlarni ishlatib, shu yerda 5 ta 10 ta bolalar ishlashadi, do'stlar. Ha, bemalol aloqaga chiqa olasizlar. Manzil Farg'onada. Ha, ekranda nomer, mana sotuvchi ukamiz aloqaga chiqib turib, Oybek aka ham kanaldan ko'rinadigan bo'lsalar, xudo xohlasa, чётко qilib beradi. Chiqasizmi o'zi ham, chiqmaysizmi, uyatasizmi? Ha, mana bakining bo'lmasa. Mana Sifatuz kanali, Shavkatjon Assalomu alaykum. Ha, vazifani bajarib nima qiladi, o'zim shogirdim. Ha, o'zi YouTube'da o'rganganu, lekin boshladiyu, nechta video qo'ydingiz o'zi? 10 ta qo'ygandim. Ha, bir 10 tacha video qo'yib, keyin boshqa vazifalar bergan. Endi bizda, mani darslarimda bu biznesdan oldin boshqa vazifalar beriladi. Ota ona bilan qilinadigan vazifalar bor. Ha, singil bilan qiladigan, chunki bu biznesga ta'sir qiladigan vazifalar borda. Oldin o'shani qilasan, keyin biznesni qilasan deb o'rgataman. 6 soatcha dars berganman, 1 gacha dars olgan mandan. Kechki o'sha 6da boshlab 1 gacha dars qilganmiz. To'g'risi, offlayn olgan, o'sha ofisda emas, bitta joyda ko'rishganmiz. O'sha ko'rishganimizda o'sha 6 soatdan oshiq dars berganman. O'zi нарядный vazifalar bajaruvdi, ba'di ish yurib ketganiga videoga, YouTubega ulgurmay qoldi. To'g'risi, o'zini kanali bor, o'zi nechta video qo'yib bilmayman, lekin kanali bor. Kanal bor. Kanal bor, ochilgan o'sha kuni. Ochilgan. Ochilib, nima qilinganu, mana endi nimasi. Xudo xohlasa, endi ba'di oilada nimalardan, ishlardan hamma yo'qni joy joyiga qo'yib, aytilgan vazifalar qildi. Endi xudo xohlasa, bundan keyingilari mana shu video kanallar yurgizishga xudo xohlasa harakat bor. Harakatdamiz. Endi qadamma qadam, do'stlar, bizni vazifamiz bitta yukni beramiz, shu bilan shogird o'ralashib o'ralashib o'zi qanday qilib yaxshi bo'lib ketganini bilmay qoladi. Shuning uchun bemalol ekranga aloqa chiqaverasizlar, manga ishonganda ishonaveringlar. Mabodo o'zlaring kelolmay qoladigan bo'lsalaring, o'sha ukamiz Abdurahmonjon javob beradi. Telefon qilib, Adhamjon, kartaga shunday pulni surib yuborsalaring, доставка sini qilib, xijolat qilmang, xudo Xudo xohlasa. xohlasa, manzilga yetkazib berishadi. Bo'ldi, gazini bosing. Gazini bosdik. Bosinglar.